Bugun sotuvimizda shohona bo'lgan Xitoy спальный garniturimiz kelgan sotuvga. Holati ideal holatda, Belgiya zavodida ishlab chiqarilgan kravatimizga bitta e'tibor qarating. Kravatimizni bosh qismi mana buyumdan ham uzun. Buni naqshlari, gullariga отдельно e'tibor qarating. Buni matraslari, holatlari juda ham zo'r holatda. Komplektimizda o'zini ikkita tumbuchkasi mavjud. Shkafimizni ko'rsanglar bo'ladi. Shkafimiz 6 eshik ishlab chiqarilgan. Ikki cheti вешалка lik, o'rtasi полка lik, tagida o'zini ikkita tortmasi mavjud. Buni yonlari ham xuddi shunaqa фигурный ko'rinishda, naqshlari, gullariga e'tibor qarating. Xitoyliklar baribir juda ham ajoyib sifat bilan ishlaydi. Komodimiz ko'rsanglar bo'ladi. Qarang, qanaqa chiroyli qilib ishlab chiqarilgan, naqshlari, gullari o'ziga o'ta yarashibdi. Ushbu ko'rib turgan спальный garniturimiz kimga qiziq bo'lsa, profilimiz tagida Telegram kanalimizni shapkasi bor, kirib ko'rsanglar bo'ladi. Narx navosini yozib qo'yamizda. Pastda telefon nomeri yozilgan, bizga bemalol qo'ng'iroq qilinglar. Ushbu videoga bitta layk bosinglar, спальный garnitur olmoqchi bo'lgan tanishlarga videoni tashlab qo'ysanglar, juda ham xursand bo'lamiz. Hammaga kattakon rahmat. Bizani kuzatishda davom etinglar. Bundan ham zo'r mebellarni qo'yishga harakat qilamiz.